Markaziy harbiy okrugdagi Kattaqo'rg'on poligonida Samarqand viloyati harbiy ma'muriy sektori bilan hamkorlikda hududi va salmog'i jihatdan O'zbekistondagi birinchi raqamli harbiy poligon barpo etilmoqda. Bu haqda Markaziy harbiy okrug matbuot xizmati ma'lum qildi. Kattaqo'rg'on shahridan 200 km uzoqlikdagi poligonda olib borilayotgan qurilish ishlari joriy yilning 25-may sanasidan boshlanib, shu vaqtga qadar 13 milliard so'm mablag' sarflangan. Yana shuncha mablag' hisobidan poligon hududida 16 harbiy va ijtimoiy obyektlarda kapital ta'mirlash hamda 4 yangi binoni jihozlash ishlari yo'lga qo'yilgan. Shu bilan birga 1200 nafar harbiy xizmatchi uchun yotoqxona qurilgan. Jangovar texnikalar parkida 150 dan ziyod harbiy texnikalar uchun ochiq maydon hamda yopiq binolar qad rostlamoqda. Ma'lumot berilishicha, askar akademiyasi nomini olgan dala o'quv maydonidagi bunyodkorlik ishlariga Markaziy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonining birinchi o'rinbosari shtab boshlig'i polkovnik Qahramon Achilov rahbarlik qilyapti. Poligonning katta qismi harbiy ma'muriy sektor yordamida, 40 ga yaqin o'quv nuqtalari esa harbiy xizmatchilarning mashg'ulotlardan bo'sh vaqtlarida bunyod etilmoqda. Eski poligondan farqli tomoni, bir vaqtning o'zida barcha mutaxassisliklar hamda qo'shin turlari bir-biriga xalaqit qilmay, o'z istihkomlarida mashg'ulotlarga kirishadi. Bundan tashqari, dala maydonida real jang manzarasini gavdalantirish maqsadida aviatsiya zarbalari uchun harbiy hisobdan chiqarilgan 18 ta tank va texnikalar, shuningdek, artilleriya bo'linmalari uchun maxsus nishonlar qo'yilgan. Jangovar texnikalardan otish yo'nalishlarida zamonaviy jang taktikasidan kelib chiqib, qisqa soniyalarda manevr qo'llash obyektlari qurilyapti. Barcha kuch vositalarini boshqarish hamkorlikdagi harakatlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida 3 qavatdan iborat qo'mondonlik kuzatuv minorasi barpo etilmoqda. Kelgusida O'zbekiston mezbonlik qiladigan xalqaro musobaqalarning ba'zilari ham aynan mana shu poligonda o'tkazilishi ko'zda tutilgan, deydi saytimizga bergan intervyusida qo'mondon o'rinbosari. Shuningdek, poligonda optik tolali kabellar tortilgan, yer ostidan suv qazib chiqarilgan. Okrug boshqaruv apparati tashabbusi bilan askarlar uchun ko'rgazmali o'quv shaharcha bunyod etilgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda dala o'quv maydonlari bo'yicha Markaziy harbiy okrugga qarashli Kattaqo'rg'on va Forish 1 va 2 o'rinda, Farg'ona poligoni esa 3 o'rinda turadi.